Ushbu qurilma takomillashtirilgan suv isitish kollektori. Uning orqa qismiga quyosh nurini qaytarib beruvchi moslama o'rnatilgan. Bu esa quyoshdan kelayotgan hamda kollektordan o'tib ketayotgan nurlarni qaytarib berishga xizmat qiladi. Natijada moslamaning ish unumdorligi 30-40% ortadi. Yangilik Andijon Davlat Universitetining qayta tiklanuvchi energiya manbalari laboratoriyasi professor va o'qituvchilari tomonidan amalga oshirildi. Energiya muammosi butun dunyoni global muammosiga aylangan. Chunki biz doimiy energiyadan foydalanib kelyapmiz. Qaysilardan? Birinchi o'rinda neft, gaz, ko'mir, atom elektr stansiyalarini foydalanmoqdamiz. Bularni esa kun kelib oxiri ko'rinadi va bulardan biz deyarli foydalana olmay qolamiz. Sabab ular qayta tiklanmaydi. Shu bois biz aynan qayta tiklanuvchi energiya manbalari ustida ish olib bormoqdamiz. Bu loyihani biz 2021 yilda ustozimiz Aliyev Rahimjon domla bilan birgalikda loyiha ustida ishlashni boshladik. Xo'sh, nur qaytargich o'rnatilgan qurilma an'anaviy kollektordan yana qanday afzalliklarga ega? Quyosh kollektorini qaraydigan bo'lsak, turbalarning orasi ochiq. Bu yerga 100% agar shu yuzaga nur tushadigan bo'lsa, shuni 60% turbalarga tegadi. 40% ularning orasidan o'tib ketadi. Aynan mana shu orasidan o'tib ketayotgan nurni taglik qo'yish orqali biz undan ham foydalanishni yo'lga qo'ydik. Ya'ni bu yerdan 40% nur o'tib ketsa, tagidagi taglikka urilib nur yana tagidan ham qaytadi. Va tagidan qaytish natijasida bu quyosh kollektorlarining quvurlariga ham ustki tomondan nur tushadi, ham ostki tomondan nur tushadi. Yana afzallik tomonlaridan biri oddiy quyosh kollektorlari 3 soatda suvni qaynatib beradigan bo'lsa, bu qurilmamiz 2 soatda suvni qaynatib beradi. Ya'ni vaqtdan ham 1.5 barobar yutadi. Chindan ham, qayta tiklanuvchi energiya manbalari ommalashib borayotgan bugungi paytda mana shunday yanada afzalroq ixtirolarga ehtiyoj katta. Ushbu yangilikka patent berildi. Endigi masala uni moliyalashtirish va amaliyotda sinab ko'rish. Shu maqsadda universitet bizga 80 million so'm pul mablag'i ajratildi. Va biz universitetning oshxonasi hamda yotoqxonasida sinovdan o'tkazamiz. Laboratoriyada yil davomida mana shunday 8 ta yangilik patentlandi.